Assalomu alaykum aziz qadrli teletomoshabinlar, hurmatli yurtdoshlar. Yakshanba dam olish kuningizni yangi oni muborak bo'lsin deymiz. Biz a'lo kayfiyat hamrohligida har doimgidek Assalom O'zbekiston ko'rsatuvini boshladik. Assalomu alaykum azizlar, yangi kun muborak bo'lsin barcha-barchaga. Aytishlaricha hayot xuddi fotosuratga o'xshaydi. Tabassum qilganingizda yanada go'zallashadi. Shunday ekan, yuzingizdan tabassum aslo arimasin. Bugungi dam olish kuningiz oila a'zolaringiz davrasida maroqli o'tsin deya Assalom O'zbekiston dasturini boshlaymiz. Bir so'z bilan aytganda, kulgu, tabassum, yuqori kayfiyat baribir insonni kun davomida tetik, bardam bo'lishini ta'minlaydi demoqchimisiz? Juda ham to'g'ri. Juda ham yaxshi. Demak, ana shu oltin qoidaga amal qilgan holda biz dasturni boshlar ekanmiz, o'zimizdagi bor yangiliklarni, ezguliklarni sizga sog'inishni maqsad qilganmiz. Assalomu O'zbekiston ko'rsatuvini biz boshlar ekanmiz. Marhamat. Qadrli muxlislar, dasturimiz davom etadi. 2008-yildan buyon 15-oktyabr butun jahon qo'llarni yuvish kuni nishonlanadi. Mazkur tashabbus Birlashgan Millatlar Tashkilotining Bosh Assambleyasi, UNICEF bolalar jamg'armasi va Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan ilgari surilgan. Asosiy maqsad qo'llarni sovunlab yuvishning salomatlikka ta'siri, turli xil yuqumli kasalliklarni oldini olishga qaratilgan azizlar. Albatta, o'z salomatligingizga befarq bo'lmang. Kun sanasiga oid bo'lgan ma'lumotlarni birozdan so'ng e'tiboringizga taqdim etamiz. Hozir esa sog'lom turmush tarzini asosiy shartlaridan biri bo'lgan badan tarbiya mashqlarini bajarishga navbatni beramiz va sizni taklif etamiz. Yakshanba bo'lishiga qaramasdan bugun dam olish kuni deb dam olayotgan bo'lsangiz, turing azizlar, yangi tong otdi. Buni ham yaxshi harakatlar bilan, jismoniy tarbiya bilan boshlab olsak, kun mazmunli bo'ladi. Demak, badan tarbiya mashqlari. Marhamat. Assalomu alaykum. Tongi badan tarbiya mashqlarini boshlaymiz. Qo'llar belda. Boshladik. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Keyingi mashq. O'ng qo'llarimizni aylantiramiz. 1 2 3 4. İkinci kolumuz 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Keyingi mashq başladık. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Bu sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan mashqlarimiz edi. Xayr, salomat bo'ling. Badan tarbiya mashqlarini bajarib oldik. Ana endi ko'pchilik yurtdoshlarimiz bugun qanday havo kutilayotgan ekan degan savol bilan o'ylanib qolishgan bo'lishligi tabiiy, chunki aynan ayni fursatlarda biz ob-havo ma'lumotlariga e'tibor qaratamiz. O'zbekiston gidrometeorologiya markazi tomonidan berilgan ob-havo ma'lumotlari. Marhamat. Marhamat. Qoraqalpog'iston Respublikasi Xorazm viloyatida bugun kunduzi 12-17 daraja atrofida issiq bo'ladi. Buxoro hamda Navoiy viloyatlarida bugun kunduzi havo harorati 15-20 daraja iliq atrofida bo'lishi kutilmoqda. Jizzax, Samarqand, Sirdaryo, Toshkent viloyatlarida bugun kunduzi 15-20 daraja atrofida issiq bo'ladi. Surxondaryo hamda Qashqadaryo viloyatlarida bugun kunduzi havo harorati 17-22 daraja iliq atrofida bo'lishi kutilmoqda.
Farg'ona, Andijon, Namangan viloyatlarida bugun kunduzi 14-19 derece issiq bo'ladi. Va poytaxtimiz Toshkent shahrida bugun kunduzi havo harorati 17-19 derece iliq atrofida bo'lishi kutilmoqda. Har qanday ob-havoda ham havo kayfiyati sizni tark etmasin aziz muxlislar. Demak, dasturimiz davom etar ekan, ayni fursatlarda biz navbatni taqvimga beramiz. Ya'ni bugungi kun bilan bog'liq voqea va hodisalar rivoji. Marhamat. Bugun Butunjahon qo'l yuvish kuni. Mazkur sana 2008-yili Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan ta'sis etilgan. Shuningdek, 15-oktyabr xalqaro qishloq ayollari kuni etib belgilangan. Ushbu sana 2007-yili Birlashgan Millatlar Tashkilotining Bosh Assambleyasida ta'sis etilgan. Yurtimizda ham bu kun keng nishonlanadi. Barmin 1908-yil taniqli adib, mohir tarjimon Mirzakalon Ismoiliy dunyoga kelgan. Uning Farg'ona tong otguncha odamiylik qissasiga asarlari nashr etilgan. 1916-yil yozuvchi va jurnalist Ibrohim Rahimov tug'ilgan. Uning hayot buloqlari, taqdir kabi nasriy asarlari kitobxonlar e'tiboriga havola etilgan. Farhodning jasorati filmining ssenariy muallifi hamdir. Adib O'zbekiston xalq yozuvchisi unvoni, Do'stlik va Elyurt hurmati ordenlari bilan mukofotlangan. Taqvim sahifasida aytib o'tilganidek, 15-oktyabr xalqaro qishloq ayollari kuni. Mamlakatimizda 8 million 730 mingga yaqin xotin-qizlar qishloq hududlaridagi mahallalarda istiqomat qiladi. Ularning aksariyati qishloq xo'jaligining turli sohalarida faoliyat yuritadi. Tadbirkorlik, hunarmandchilik, kasanachilik, tomorqa yer maydonidan samarali foydalanish kabi yo'nalishlarda bugun fidokorona mehnat qilib kelmoqda desak mubolag'a bo'lmaydi. Namanganlik muxbirimiz Uch tumanidan aynan mana shu haqda, mana shu mavzuda lavha tayyorlaganlar. Hozir uni birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat azizlar. Qishloq ayoli, uning mehnatkashligi, sabr-matonati, oilaparvarlik borasidagi jonkuyarligi, sadoqati har qancha tahsinga loyiq. Oilasiga fayzi baraka ato etib, jamiyatda kechayotgan islohotlarda tashabbus ko'rsatib mehnat qilayotganini aytmaysizmi? Uychilik faol xotin-qizlardan biri tadbirkor Halimaxon Mirzaahmedovaning tadbirkorlik faoliyati bilan bog'liq xayrli tashabbuslari bilan tanishish maqsadida ijodiy guruh bilan tumanning Qumtepa mahallasida bo'ldik. Biroq ular xalqaro qishloq ayollari kuni munosabati bilan poytaxtda o'tkazilayotgan forumda Namanganlik tashabbuskor qishloq ayollarining vakili sifatida ishtirok etayotgan ekanlar. Mahalla xotin-qizlar faolining tavsiyasi bilan onasining izidan borib, mahalladosh xotin-qizlarni ish bilan ta'minlab, ro'zg'origa baraka kiritayotgan Sevara Olimovaning tikuvchilik korxonasi faoliyati bilan tanishishni ixtiyor etdik. Xotin-qizlarning kayfiyati baland. Tabiatan kamtarin, kamsukum Sevara o'z ishining hadisini olganini ilg'adik. Bu yerda o'tirgan opa-singillarimizning hammalari uy bekasi bo'lishgan. Mana endi hozir bu yerda ularni ish bilan ta'minladik. Oilalariga daromad kiritishyapti. Hammalari shu mahallada istiqomat qilishdi. Shu bilan birgalikda kasanachilikni ham yo'lga qo'yganmiz. Uyda o'tirgan ayollarimizga bitirgan ishni, tayyor ishni olib beraman. Ular tikib bitirib olib kelib berishyapti sifatli. Bugun Halimaxon Mirahmedova bundan 3-4 yil avval ham qarovsiz bo'lgan hududni obod qilib, ixcham bino qurdi. Baliq sotishga, ham baliq taomlarini tayyorlash borasida xizmat ko'rsatish shoxobchasini tashkil etdi. Harakatda barakat deb shuni aytsalar kerakda. Bugun oila sohibalari tumanda ko'zga ko'ringan tadbirkor. Xalqaro ayollar kuni munosabati bilan bizning korxonamizga sizlarni O'zbekiston telekanalining ijodiy guruhi kelish ham bugun bizning korxonamizga o'zgacha kayfiyat bag'ishladi. Mahallamiz xotin-qizlar faoli, sizlarni faoliyatingizni televideniyaga oladi deganda juda ham xursand bo'ldik. Bugungi xalqaro ayollar kuni munosabati bilan barcha ayollarni tabriklayman. Sizlarga ham katta rahmat. Ayol, ayol, zaminga nur qo'ygan samosan ayol. Ayol, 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 kim kuylay olmas navosan ayol.
guvohi bo'layotganingizdek, soddalik va samimiylik, mehnatkashlik, zukkolik, oilaparvarlik qishloq ayollarining hurmatga sazovor etadigan ajoyib fazilatlari. Suhbatlari beg'ubor va samimiyatga to'la. Muhimi ular yangilanishlarning faol ishtirokchisi, tashabbuskori. Bir so'z bilan aytganda, oilasiga fayz va baraka ato etib, jamiyatda ham ana shu jihatlarni ulasha olayotgan nozik xilqatdir. Doimo ular omon bo'lsinlar deymiz. Yana bir bor Xalqaro qishloq ayollari kuni bilan tabriklaymiz. Assalomu O'zbekiston dasturchi Namangandan Dilfuza Boltaboyeva, Farhod G'ofurov. Qadrli teletomoshabinlar, xabaringiz bor, sanoqli kunlardan so'ng o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganligining 34 yilligi va 21 oktyabr o'zbek tili bayramini keng miqyosda nishonlaymiz. Bayram arafasida turli tadbirlar, anjumanlar o'tkazilmoqda. Kecha qadring baland bo'lsin ona tilim tanlovining g'oliblarini taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Hamkasbimiz jarayonlarni kuzatib, lavha tayyorlab kelgan, uni birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat azizlar. Kecha O'zbekiston yozuvchilar uyushmasida qadring baland bo'lsin ona tilim tanlovining respublika bosqichi g'oliblarini taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Vazirlar Mahkamasining Davlat tilini rivojlantirish departamenti tomonidan tashkil qilingan tanlov bir necha bosqichda o'tkazilib, g'olib va sovrindorlar munosib taqdirlanishdi. Til bu millat ruhi, millatni dunyoda borligini ko'rsatib beradigan vosita. Uni mana shu dunyodagi davlat sifatidagi o'rnini ko'rsatib beradigan bir muhim vosita deb bilamiz. Va o'tgan davr mobaynida tilimizni asrab-avaylash, mavqeini ko'tarish borasida juda ko'p ishlar qilindi. Ayniqsa oxirgi yillarda davlat tilini maqomini ko'tarish bo'yicha qilingan ezgu sa'y-harakatlar, prezidentimiz tomonidan qabul qilingan farmon va qarorlar, hukumat qarorlari, mana shularning barchasining ijrosi asnosida o'zbek tilining dunyo miqyosidagi mavqei, nufuzi yuksalib boryapti. Davlat tashkilotlarini O'zbek adabiy tili me'yorlari va davlat tilida ish yuritish kursi bo'yicha o'qitish bo'yicha malaka oshirish kursi yo'lga qo'yilgan. Aynan mana shu malaka oshirish kursida davlat tashkilotlari xodimlarining 28 ming nafari bugungi kunda davlat tilida ish yuritish bo'yicha malaka oshirdilar. O'zbek tilini rivojlantirish konsepsiyasini oladigan bo'lsak, 2020 yildan 2030 yilgacha bo'lgan davrda o'zbek tilini rivojlantirish konsepsiyasida bir qancha vazifalar belgilangan. Ana shu vazifalarni o'z muddatlarida tizimli ravishda amalga oshirishda o'ylaymanki, markazimiz peshqadam bo'lib kelmoqda. Va eng avval amalga oshirgan ishimiz tumanimizdagi korxona va tashkilotlarni ish hujjatlarini davlat tiliga o'tkazish. Ularni Facebook sahifalarini, internet, Telegram sahifalarini hammasini umuman ommaviy axborot tizimimizni davlat tiliga o'tkazish va ko'chalarimizdagi reklama bannerlarining tadbirkorlar bilan kelishgan holda davlat tilida yozuvlarini o'tkazishni, ya'ni reklama to'g'risidagi qonun asosida talaba asosida bo'lishligini ta'minlashga e'tibor qaratdik va menimcha bu o'z samarasini berdi deb o'ylayman. Respublikada birinchi o'rinni olaman deb o'ylamagandim, ammo yuragimda juda ham katta umid bor edi. O'z minnatdorchiligimni bildiraman. Bu yutuq butun Buxoro viloyati maslahatchilarining yutug'i. Shuningdek, tanlovda faol ishtirok etgan tuman hokimlari hamda respublika idoralari vakillariga Vazirlar Mahkamasi huzuridagi o'zbek tilini rivojlantirish jamg'armasining maxsus sovg'alari ham topshirildi. Qadrli teletomoshabinlar, qadrdon bo'lgan Assalom O'zbekiston ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Dasturimiz davom etadi. Har yili yovvoyi tabiatning kulguli rasmlari Comedy Wildlife Photography Awards tanlovi doirasida yovvoyi hayvonlarning eng kulguli fotosuratlari aniqlanadi. Ayni paytda hakamlar hay'ati tomonidan 41 ta surat saralab olingan. Demak, sezib ulgurganingizdek, bizda bu qiziq sahifasi. Marhamat. Kenguru havoda gitara chalmoqda. Pingvin esa yo'nalishni so'ramoqda. Bu jonivor balet harakatlarini ko'rsatmoqda. Yillik Comedy Wildlife Photography mukofoti yovvoyi tabiatda kulgili suratlar va ajoyib yuz ifodalarini aks ettiruvchi hayvonlarning kulgili suratlarini namoyish etadi. Bu tanlov nafaqat tabassumga sabab bo'ladi, balki yovvoyi tabiatni muhofaza qilish tashkilotlari uchun ham pul yig'ish imkonini beradi. Barcha g'oliblar 23 noyabr kuni e'lon qilinadi. Bu yilgi tanlovning 41 nafar finalchisi bilan tanishing. Aniqlik uchun fotosuratchilarning izohlari qisqartirilgan va tahrirlangan.
Dikla Gabrieli tomonidan "Meni suratga oling, suratga oling" deb nomlangan tasvir. Manzil Finlandiya. Bu suratga biz qadrli Assalomu O'zbekiston muxlislari yakshanba dam olish kuningiz yaxshi o'tyaptimi deb izoh berishimiz mumkin. Adrian Slazukning "Hamma uchishi mumkin" deb nomlangan suratini tomosha qilyapsiz. Allen Holmes'ning "Misr g'ozi kabi yur" deb nomlangan tasvirini tomosha qiling. Manzil Buyuk Britaniya, Minsmeri qo'rxonasi. Bernard Onwaka'ning "Chiki Babun" asari. Manzil Nakuru ko'li, Milliy bog'i, Nakuru shahri, Keniya. Ushbu suratda onasi uni parvarish qilmoqchi bo'lganida, "Babun bolasi juda o'ynoqi edi" deb yozadi Onwaka. Biz esa bunday ta'rif berardik. Ha, sen quloqsiz. Brandi Romano'ning "To'g'ri yo'l" asari. Manzil Murie, Fransuz Polineziyasi. Albatta, bu suratda bir jonivor boshqaruvchi, qolganlar esa ergashuvchi ekanligi ko'rinib turibdi. Brian Matthews'ning "Pastga qaramang" deb nomlangan surati. Manzil Farn orollari, Buyuk Britaniya. Puffin meduzalarni tomosha qilayotganda teskari Snoopy taassurotini qoldiradi deb yozgan Matthews. Chindan ham ajoyib surat chiqqan. Balki Puffin suv ostida nafas olishni mashq qilayotgandir. Bridget Alkalay Marko'ning suratiga e'tibor bering. Manzil Kruger Milliy bog'i, Janubiy Afrika. Bu yosh babun onasining orqa tomonida o'tirib o'ynayapti deb yozgan Marko. Biz esa bu suratga "Mana bu tushim og'riyapti" degan izoh bergan bo'lardik. Bridgetning yana bir asari. Tayyor, barqaror va bor. Manzil Norvegiya. Ona oq ayiq ikkilanib turgan bolasini oyog'i bilan suvga itarib yubormoqda deb yozadi Marko. Kristian Hargasserning "Hang Loose" asari. Manzil Virginia, AQSh. Bu yosh sher keksa daraxt tanasiga sakrab tushib, mana shu ajoyib manzarani yaratdi deb yozadi Hargasser. Biz esa holdan toyganda dam olish uchun joyning ahamiyati bo'lmaydi deb izoh bergan bo'lardik. Kechirasiz janob, lekin menimcha siz chekish uchun juda yoshsiz. Takota va Karo. Manzil Virginia, AQSh. Ovdan charchagan tulki qornida yotib, o'tinni ushlab turardi. Og'zidagi yog'och sigaretga juda o'xshardi. Daniel Kunanning "Dunyoingizning bir qismi" deb nomlangan asariga e'tibor bering. Manzil Seyshel orollari, Sharqiy Afrika. Men bu lahzani sho'ng'ishlarimdan birida ushladim. Biz esa bu asarga "Baliqmi bu, odammi bu" deb izoh bergan bo'lardik yoki "Baliq odam" deb nom bersak bo'ladi. Denis Sullivanning "Tango qilish" deb nomlangan asari. Manzil Wyoming, AQSh. Bu ikki ayg'ir bir-birlari bilan kurashayotganda o'zlarining sport qobiliyatlarini ko'rsatdilar deb yozadi Sullivan. Tangoga raqs tushayotgan otlarga zarar yetmadi. Dario Podestaning "Do'stlik" deb nomlangan surati. Manzil Falkland orollari. Qo'l ushlagan holda suvdan chiqayotgan 3ta qirol pingvinlari deb yozgan Podesta bu suratga. Haqiqatan do'stlikning jonivorlardagi ajoyib tasviri. Delfin Kasimirning "Yomg'ir o'rmoni" Dandi deb nomlangan asari. Manzil Bali, Indoneziya. Maymunning maza qilib yotishini qarang. Genri Keppining "Qanday yaxshi tishlaringiz bor" deb nomlangan asari. Manzil Kruger Milliy bog'i, Janubiy Afrika. Ha, bu bo'ri kulishni biladi.
Qadrli siltomoshabinlar dasturlarimizni kuzatib boring, shu kabi qiziqarli ma'lumotlar bilan tanishtirishda davom etamiz. Qadrli teletomoshabinlar, dasturimiz davom etadi. Suratlarning qolgan qismini keyingi dasturlarimizda albatta tomosha qilishingiz mumkin. Nuriddin, bilasizmi, tomosha qilgan filmlarimizdagi voqealar ketma-ketligi xotiramizda aniq qolishi mumkin emas, lekin yorqin epizodlar bor, ular bir umr bizni ongimizda muhrlanadi. Xohlaymizmi yo'qmi esimizdan chiqmaydi. Albatta. Aynan mana shunday biz uchun sevimli bo'lgan kinokartinalar haqidagi ma'lumotlarni kino sahifasi orqali bilib olishingiz mumkin. Bu uchun esa navbatni hamkasbimiz Feruza Abdurahmonovaga beramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum. O'tgan yakshanba dasturida kino sahifasida yo'llagan savolimizga siz aziz muxlislardan bir nechta javoblar oldik. Eng birinchilardan bo'lib Andijon viloyati Qorasuvdan Rustam Qodirov Suyunchi filmi va bu qahramonga Svetlana Murodxo'jayeva ovoz bergan deb yozganlar. Sharofat Haydarova ham Suyunchi filmidagi Anzirat buvining nabirasi deb javob yo'llaganlar. Azamat ekan ismlari familiyalarini yozmabdilar Suyunchi filmi deb. E'tiborli kino muxlislar ko'pligidan xursand bo'ldik va barchangizga minnatdorlik bildiramiz. Bugun ham yana bir qiziq savolimiz bor, faqat uni biroz keyinroq sahifa yakunida e'tiboringizga havola etamiz. Hozir esa mashhur kinoaktrisalar ijodiga to'xtalmoqchimiz. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Noila Toshkinboyevani Kirillar qo'zg'olonidagi Bashorat, Suyunchidagi Sharofat rollari orqali yaxshi taniysiz. Aktrisaning kino san'atidan tashqari teatr va dublyajdagi faoliyati ham tahsinga loyiq. 1943 yilning sentyabrida Toshkent shahrida tug'ilgan. San'atga mehr qo'yishida uning bolalikda O'zbekiston xalq artisti Zaynab Sadriyeva bilan Savbon mahallasida bir hovlida turgani ham sabab bo'lgan. Maktabni tamomlagach, qahramonimiz san'at institutiga o'qishga kiradi va Nabirahimov rahbarlik qilgan kursda tahsil oladi. Buni nima bo'lganmi, bilasiz? Voy, voy, voy. Qamoniki, hech kim tanjangida. Voy sizikiga nima bo'ldi? Nima deb so'rishdi? Xon, otlari mo'min bo'lgan bilan o'lguday nervinilar. Jahllari chiqqandan keyin qo'llarga nima tushsa otadilar. Nervinilar. Voy, mana qaranglar. Aktrisa 1965 yilda Toshkent teatr va rassomchilik san'ati institutini tamomlagach, yo'llanma asosida Samarqand teatriga ishga yuboriladi va 3 yildan keyin hozirgi O'zbekiston davlat drama teatrida faoliyatini boshlaydi va uzoq yillar sermahsul ijod qiladi. Kinodagi faoliyati 1975 yilda Hoshimning sarguzashtlari filmidan boshlangan. To'ylar muborakda uni kelinning dugonasi rolida ko'ramiz. Tinchlik bo'lsa. Hali yosh bo'lishiga qaramay, Ali Xo'jayev 4 farzandning otasi. Uning umr yo'ldoshi Kimyoxon shahrimizning 4-chi dorixonasida ishlaydi. Kimyoxonning surati aptika boshqarmasining hurmat taxtasida hamisha osuqli. Endi ko'rsatuvimiz nihoyasiga yetdi. O'zim ham hayronman. Qadrli tomoshabinlar, Ali Xo'jayev iltimosiga binoan. Nima sizga endi hayron bo'lasan? Alijon, ayting-chi, qaysi to'g'lamachi odam ekan? Nima? Siz davrug'a ketgan yallan sambir. Ishongim kelmayapti. Ularni yaxshi ko'raman. O'zing ko'rib turibsan-ku. Suratga olish jarayonida zamonaviy qiz obrazini ekranga olib chiqishi uchun uning uzun sochlari bilan xayrlashishiga to'g'ri kelgan. Aktrisa o'zining ta'biri bilan aytganda, hozirgacha ushbu filmdagi soch turmagida qolgan. Suyunchiga Noila Toshkinboyeva hech qanday kino sinovlarsiz taklif etilgan edi. Ular qo'zg'olonida Melis Abzalov har bir qahramonga raqs sahnasi uchun nimadir o'ylab kelishini aytadi. Noila Toshkinboyeva Klara Jalilova bilan birga qanday kiyinishni va yonma-yon turishni kelishib oladi. Voy, boshqa. Boshqa o'ynamayman. Charchadim. Boshqa o'ynamayman. Mana shunaqa bo'ladi. Bu filmdagi eng esda qolarli epizodlardan biri. Aktrisa turmush o'rtog'i Asror Toshkinboyev bilan institutda birga o'qigan. Ular bir o'g'il, 2 qizni voyaga yetkazdilar. Noila Toshkinboyeva dublyajdagi faoliyati mobaynida ko'plab badiiy filmlar, multfilmlar va seriallarga ovoz berib kelmoqda. Aktrisaning ovozi kirib bormagan xonadon yo'q desak mubolag'a bo'lmaydi. Uni yoshni qarshilagan ustoz san'atkorga albatta salomatlik tilab, undan yangi rollarni savolimiz bor. Men uchun kelin supurgiga o'xshaydi. Qayerga qo'ysam, o'sha yerda turadi. Voy toba qildim ey. O'tgan kuni ham tug'ilgandi, kecha ham, ertaga ham. Axir odam bir oyda necha marta tug'ilishi mumkin?
Ushbu so'zlar qaysi mashhur filmdan olingan? Yordam tariqasida aytib o'tamiz. Undagi qo'shiqlar ham ko'pchilikka yod bo'lib ketgan. Va albatta javoblarni har doimgidek ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizga yo'llashingiz mumkin. Katta rahmat. Sizdan yana kino olamidagi yangiliklarni kutib qolamiz. Azizlar, dasturimizda millionlar o'yini. U futboldan shunchaki zavq oldi. Faoliyatining asosiy qismini ortiqcha vazn bilan o'tkazishiga qaramasdan yuzlab gollar urdi. Takrorlanmas fintlar ijro etdi. Qolaversa jarohat olib deyarli 2 yil futboldan chetda qolganiga qaramay, qaytgan zahoti yana gollarni qalashtirib tashladi. Hech qanday kunlik, haftalik, oylik rejimlarga e'tibor qilmadi. Dunyo futboli qanchadan qancha mohir hujumchilarni ko'rdi, biroq haligacha uni eng iste'dodli striker deyishadi. Topdingiz. U nafaqat ko'plab mutaxassislarni, balki top darajadagi futbolchilarning ham kumiri bo'lgan Ronaldo Luis Nazario de Lima. Agar uni o'yinlari haqida sizda umuman tushuncha bo'lmasa, hozirgi lavha orqali to'liq ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Millionlar o'yini birgalikda tomosha qilamiz azizlar. Marhamat. Ronaldo Luis Nazario de Lima 1976-yil 22-sentyabrda tug'ilgan. Ronaldo yoki Ronaldo Nazario nomi bilan tanilgan Real Valladolid klubi egasi. Fenomen laqabli va R9 u barcha davrlarning eng buyuk futbolchilaridan biri hisoblanadi. Pozitsiyaga yangi o'lchov olib kelgan ko'p funksiyali hujumchi sifatida Ronaldo keyingi hujumchilar avlodiga ta'sir o'tkazdi. Uning shaxsiy mukofotlari orasida 3 marta FIFA tomonidan yilning eng yaxshi futbolchisi nomiga sazovor bo'lish va 3 ta oltin to'p mukofoti kiradi. Ronaldo o'z faoliyatini Cruzeiro'da boshlagan va 1994-yilda PSV'ga o'tgan. 1996-yil o'sha paytdagi rekord darajadagi transfer evaziga Barselonaga qo'shilgan va 20 yoshida 1996-yilda FIFA tomonidan yilning eng yaxshi futbolchisi unvoniga sazovor bo'lgan va mukofot uni eng yosh futbolchiga aylantirgan. 1997-yilda Inter Ronaldoni sotib olish uchun jahon rekordini yangiladi va u Diego Maradonadan keyin 2 marta jahon transfer rekordini yangilagan birinchi futbolchiga aylandi. 23 yoshida Ronaldo klub va terma jamoasi uchun 200'dan ortiq gol urdi. Ronaldo 2002-yilda Real Madridga o'tgan va 2002-2003-yilgi mavsumda La Liga chempionligini qo'lga kiritgan. 2011-yilda faoliyatini yakunlaganiga qadar Milan va Corinthians'da o'ynagan va yana jarohatlar olgan. Ronaldo Braziliya terma jamoasi safida 98-ta o'yinda maydonga tushib, 62-ta gol urgan va terma jamoasi safida Peru ko'chalarida o'ynadi. Uning onasi shunday deydi: "Men uni maktabda o'qishi kerak bo'lgan paytda ko'chada do'stlari bilan to'p o'ynab o'tirganini ko'rdim. Social Ramos futbol jamoasiga qo'shildi. 166-ta gol urish bo'yicha shahar yoshlar ligasida rekord o'rnatgan. Shu jumladan bir o'yinda jamoasining 12 goldan 11-tasini kiritgan. Futzalda o'z mahoratini oshirgani uchun minnatdorchilik bildirgan Ronaldo, futzal doim mening birinchi muhabbatim bo'lib qoladi", dedi. 1996-yilda Valensiyaga urilgan gol Ronaldoning uslubini yaqqol namoyon etadi. Ushbu golda Ronaldo maydonning begona yarmida to'pni olib qo'yib, "Ko'rardim, bu mening ustunligim emas, odatim edi", deydi braziliyalikning o'zi. Lavhani tayyorlashda Wikipedia, YouTube va Championat Asia saytlaridan foydalanildi. Aziz ota-onalar, farzandingizning futbolga bo'lgan qiziqishini rag'batlantiring, futbolni seving. Futbol barchamizni birlashtiradi. Poytaxtimizdagi International Hotel Tashkent mehmonxonasida oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash va qishloq xo'jaligini innovatsion rivojlantirishda xotin-qizlarning o'rni mavzusida xalqaro forum bo'lib o'tdi. Bugungi forumdan ko'zlangan maqsad bugun qishloq ayollarining mehnatini e'zozlash, ularni qo'llab-quvvatlash, ularni jamiyatda keng imkoniyatlardan foydalanish uchun sharoit yaratish va kelgusidagi vazifalarni belgilashga qaratildi bugungi forum. O'tkazilayotgan forumda respublikamizning barcha shahar tumanlarida 20 mingga yaqin qishloq ayollari ishtirok etishdi. Bugungi forum bu qishloq ayollariga prezidentimizning e'tibori, chekka qishloqdagi ayollarni qilgan mehnatlarini yuzaga chiqarib, ularni taqdirlash, rag'batlantirish, o'zbek ayollariga e'tiborni ko'rsatib turibdi. Biz bu forumga qatnashganimizdan
xursandmiz. Qayd etish kerakki, respublikada faoliyat yuritayotgan fermer xo'jaliklarida ayol rahbarlarning soni oshib boryapti. Qariyb 700 ming gektar tomorqa yerlarida xotin-qizlar mehnat qilib, aholining oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashda ishtirok etmoqda. Fermer xo'jaligi bag'dari paxta g'alli 2017 yili prezidentimizning farmoni tikarlanib, fermer xo'jaligimda paxtachilik, g'allachilik Boyan tamir plantatsiyasi bilan sharovashlik bilan qushlik bilan kengaytib boshladim. Lizing asosida paxta, bidoy ekib, selkasidan boshlab paxtani yig'ib olu mashinasiga dein lizing asosida oldim. Mine o'tgan yili har yili sab foydamning hisobidan lizing asosida texnikalarning kreditini to'lib Bozunun arzu firma xo'jaligim hisob ketni aldim. Forumda qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish va qayta ishlash borasida faoliyat olib borayotgan xotin-qizlarga bag'ishlangan Bunyodkor qishloq ayollari nomli hujjatli film hamda Bugungi qishloq ayollari hikoyalari nomli elektron kitob taqdimoti bo'lib o'tdi. Bu kitobga Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlardan 2 nafardan ayol tanlab olindi. Va bu har bitta ayolni tanlab olganda biz ularni bir qishloq hayotini yuzaga chiqarayotgan, shu qishloq sharoitida mehnat qilib yutuqlarga erishayotgan va yangi-yangi bir yo'nalishlarni sinab ko'rayotgan ayollarni tanlab oldik. Nomzodlar juda ko'p edi. Forumda qishloq hududlarining ijtimoiy-iqtisodiy yuksalishida, xususan agrar sohada mamlakatimiz eksport salohiyati va sanoatini rivojlantirishda xotin-qizlarning o'rni, qishloq ayollarining sog'ligini mustahkamlash, onalik va bolalik muhofazasi borasida amalga oshirilayotgan ishlar hamda istiqboldagi rejalar muhokama qilindi. Aziz muxlislar, dasturimiz davom etadi. Bo'lib o'tgan forumda Bunyodkor qishloq ayollari nomli hujjatli film va Bugungi qishloq ayollari hikoyalari nomli elektron kitob taqdimoti ham bo'lib o'tdi va bugun studiyamizga ushbu filmning ssenariy muallifi va elektron kitobning badiiy rahbari O'zbekiston agrar soha ayollari uyushmasi raisi Adiba Ahmedjonovnani hamda film qahramonlaridan biri Toshkent viloyati Toshkent tumanidagi Gulnora Navruz Baraka fermer xo'jaligi rahbari Gulnora Adilbekovani taklif etganmiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsizlar. Kayfiyatlar yaxshimi? Avvalambor bayram muborak bo'lsin. Rahmat. Ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Umuman olganda o'zi mana shu suhbatimizni qishloq ayollari bilan bog'lamoqchimiz. Aynan mana shu forumdan ko'zlangan maqsad nima edi va u yerdagi jarayonlar haqida bevosita suhbatlashaylik. Darhaqiqat o'tkazilgan forum juda ham yuqori saviyada o'tdi. Bu xalqaro forum mana 2019 yildan beri respublikamizda nishonlanib kelayotgan xalqaro qishloq ayollari kuni yil sayin ko'lam oshib boryapti. Ko'lamosh bilan birgalikda bu bayramga nafaqat respublikadagi qishloq ayollari, agrar sohadagi ayollar, balki xorijiy davlatlardan ham mehmonlar tashrif buyuryapti. Bu yilgi forumimiz xalqaro forum bo'lib, bu forumda Turkiya, Fransiya, Xitoy, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistondan nufuzli mehmonlar qatnashdi. Bu mehmonlarimiz bevosita agrar sohada faoliyat yuritayotgan olimlarimiz, olimalarimiz va mana bu ularni tashrifi nafaqat ulardan fikr almashish, ularni fikrini eshitish, balki bizni olimalarimiz ham ulardan ortda qolmasdan yangiliklarga intilayotgani, qishloq xo'jaligini innovatsion rivojlantirayotgani ular shohida bo'lishdi. Forum juda qiziqarli o'tdi, 2 kun davom etdi. Birinchi kuni asosiy yalpi majlisdan keyin shuba yig'ilishlari bo'ldi. Shuba yig'ilishlarida 4 yo'nalish bo'yicha turli mavzularda muhokamalar bo'ldi. Mana shu global iqlim o'zgarishi sharoitida iqlim o'zgarishiga mos bo'lgan navlarni yaratish, yangi innovatsion texnologiyalarni joriy etish, resurs tejamkor texnologiyalarni joriy etishga oid juda ham ko'p masalalar muhokama qilindi. Ayniqsa genetik resurslarni mustahkamlash, ya'ni genetik resurslarni takomillashtirish. Genetik resurs bu navlar Ya'ni navlarni yangi navlar yaratib, sho'rga chidamli, issiqqa chidamli navlarni yaratish. Albatta bu forum o'z-o'zidan bo'lgani yo'q. Bu forumni tashkil etishda juda ko'p sa'y-harakat bo'ldi. Avvalambor O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senati, O'zbekiston Respublikasi Qishloq xo'jalik vazirligi, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi, Xotin-qizlar qo'mitasi va agrar soha ayollari uyushmasi bilan bir qatorda xorijiy tashkilotlarning faol ishtiroki bu
bizim forumumuzun nihoyat darajasini, mavqeini oshirdi. Xorijiy tashkilotlardan O'zbekistondagi Yevropa ittifoqining delegatsiyasi, Birlashgan Millatlar tashkilotining taraqqiyot dasturi bevosita ishtirok etdi. Va ularni ishtirokida boshqa xorijiy tashkilotlar ham jalb qilindi. Ya'ni Dunyo banki ishtirok etdi, O'zbekistondagi JAZD degan tashkilot bor, u ishtirok etdi. FAO ishtirok etdi, bilasizlar, oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi tashkiloti FAO va bir qator USAID ishtirok etdi. Va ular O'zbekistonda bevosita qishloq ayollariga yo'naltirilgan loyihalar bilan o'rtoqlashdi. Nafaqat amalga oshirilayotgan loyihalar, balki kelgusidagi rejalari va istiqbol rejalari bilan ham o'rtoqlashdi. O'ylaymanki, mana shunday fikrlar almashinuvi kelgusidagi strategik bir rejalarni tuzib olishga juda katta imkoniyat berdi. Va yana bir muhim jihatini aytib o'tmoqchiman. Mana hozir mana suhbatdoshimiz Gulnora kabi dehqonchilik bilan shug'ullanayotgan olma ayollar, dehqonchilik bilan shug'ullanayotgan chorvachilik bilan shug'ullanayotgan tomorqachi fermer ayollar bilan bir qatorda olma ayollar uchrashdi. Ya'ni ilm fanni ishlab chiqarish bilan integratsiyasi. Qarangki, ko'p holatlarda forumlar, konferensiyalar yo faqat olimalar, yo faqat fermerlar forumi. Bu forumning o'ziga xos xususiyati ham ishlab chiqaruvchilar ham olimalarni bir davraga yig'di. Nazarimda o'zi aynan mana shu ikki soha bir-biriga chambarchas bog'liqdek. Bugungi kun zamon talabi o'zi shunaqa bo'lib qoldi, to'g'rimi? Endi ilmiy ishlab chiqarishlar egasini topmasa, u besamar. Albatta. Ishlab chiqarishimiz ham mana muhtaram prezidentimiz aytganlardek, hozir biror bir soha yo'qki, ilmni ishlatmasdan rivojlanish. Qishloq xo'jaligi istisno emas. Shuning uchun ham biz forumda aynan shu narsaga e'tibor qildik. Ya'ni ilm fanni ishlab chiqarish bilan integratsiyalash. Ya'ni ikki tomon bir-birini eshitdi. Olimalar o'zini takliflarini aytdi va shu bilan birga ishlab chiqaruvchilar bugungi kunda ularni qiynayotgan masalalar ustida o'zlarining takliflarini berishdi. Kelgusi demoqchimanki, olimalar o'zlariga ham reja tuzib olishdi. Ya'ni haqiqiy pastdan chiqqan taraflarga qarab turib, o'zlarini bir istiqbol rejalarini belgilab olishdi. Bir seminarlar o'tkazganimizda eng chekka qishloqlarda, mana Qoraqalpog'iston Respublikasini Qorauzak tumanida seminar o'tkazdik. Shu seminar o'tkazgan vaqtda tanaffusda bir ayol nihoyatda chiroyli qo'shiq aytdi jonli ijroda. Qo'shiqlaridan devorlar zirilladi nazarimda. Men shu ayolga aytdimki, sizni dedim, yaqinda bayram bo'ladi, bizda forum bo'ladi. Sizni forumga taklif qilamiz ham. Men hali Nukusga ham orcha bormaganman. Toshkentga qanday boraman dedilar. Biz ularni taklif qildik. Va ularni ko'zlaridagi quvonch ko'rsangiz, ularni hayotlarida shunday bir orzulari bor ekan. Men bir sahnada turib qo'shiq aytsam deb. Haqiqatda shunaqangi jarangdor ovoz egasi, ovoz sohibi hayron qoladigan darajada. Ana ularni mana shunday ko'ngillarni ko'tarilishi, mana eng chekkadagi qishloqlardagi ayollarimizga bo'lgan e'tibor, hukumatimizga ham, muhtaram prezidentimizga ming marta rahmat. Bilasizmi, men mutaxassisligim qishloq xo'jaligi bo'lgani uchun juda ham qishloqdagi ayollarimizni chin dildan samimiy bir munosabatim bor. Ularni yaxshi ko'rib, ularga bo'lgan munosabat, menga ham bo'lgan munosabat. Men shaharda yashasam ham soham shu qishloq xo'jaligi. Mana shu qishloqdagi ayollarga bo'lgan munosabatdan boshimiz ko'kka ketyapti. Albatta. Ayol kishi o'zi nozik xilqat, lekin uni vazifalari juda ham ko'p. Uy yumush tashvishlari, bola tarbiyasi deysizmi, lekin shundan ham ortiq ular agrar sohada ham o'z faoliyatlari bilan oldinda borishmoqda hozir. O'zingiz aytib o'tyapsiz, Adib opa. Aynan hozir Gulnora opaga yuzlanmoqchiman. Qishloq ayollari haqidagi mana shu ajoyib filmni bosh qahramoni siz, shundaymi? Faoliyatingiz haqida, demak, film suratga olingan. Respublika bo'yicha 13 ta hududdan 13 ta qahramon oldik. Har bitta hududda, har bitta viloyatda, Qoraqalpog'iston Respublikasi va barcha viloyatlarda bittadan. Lekin bir nafardan ayol ishtirok etgan bo'lsa-da, ularni timsolida ko'rsatdik biz. Bu ayollar minglab bunday ayollarimiz. Lekin har bitta hududdan bir nafardan mana Gulnoraxonga o'xshagan qahramonlarimiz bor. Hozir ekranga bevosita nazar tashlab, ekranda faoliyatingiz haqida qisqa-qisqa video tasvirlar ketyapti va haqiqatdan da qishloq ayoli bugun mana shunday mirishkor dehqon, halol mehnati ortidan oila ro'zg'orni boqib, nafaqat ro'zg'or, qolaversa jamiyatga ham hissasini qo'shyapti. Buni so'z bilan ta'riflash qaysidir ma'noda biroz ojizlik ham qilamiz. Lekin bir jihatki, mana shu filmda siz bosh qahramon sifatida gavdalantirildingiz. Aytingchi, umuman olganda o'zi mana shu sizning kunlik faoliyatingiz nimadan boshlanadi? Nimalarga e'tibor beryapsiz? Bunda yutuqlarga erishishning tag zamirida nima maqsadlar bo'lgan o'zi? Shular haqida gaplashaylik.
Merhaban, kullarım. Kuzlarım ki bugün siz kalpten coşup gelin, işlemiz sizin. Avvalan var, hammaga assalomu alaykum. Mana bizning fermer xo'jaligimizni 2006 yil tashkil topgan, o'zi kichkinagina yerdan boshlaganmiz. 5 gektar bog'dorchilik yo'nalishida. Bog'dorchilik yo'nalishida voy, buni qanaqa eplaymiz deb qishloq sohada ishlamaganimizdan keyin qiyinchiliklar bo'lgan. 5 gektar bog'dorchilikdan boshlaganmiz. Undan keyin 2010 yilda maqbullashtirish jarayoni boshlandi. Shu paytda men yana 50 gektar yerni olmoqchi bo'ldim-da, shu bilan rosa ham qo'rqdim. 50 gektar, hozir 5 gektar kichkina yerni qanaqa eplayapman? 50 gektar deb shunaqangi o'ylayapman, ichimda qo'rquv bosibotdi, o'zim bildirayotgan joyim yo'q-da. Keyin yo ko'pchilik ana qildi, Gulnoraxon, eplay olmaysiz, erkaklar ishi yo'q, olmayman deb shunaqa gaplarni gapirishdi-da. Yo, nima uchun men ishlamasga men eplayman dedim de. Yo, men olaman. Yana o'ylab ko'ring deydi. Yo, eplayman deb 50 gektar yer bo'ldi. Yana bu yerdagi 5 gektar bilan 55 gektar yer bilan 2010 yilda ish boshladim. Shundan keyin ana nima bo'ldi? Ish jarayoni boshlanib ketdi. Rejalar ko'p, bajarish qanday qilishni o'ylayapman, nima qilish kerak? Bug'doy rejalari bor, unda gektarlar ko'p paytadi, 40 gektar bug'doy ekishim kerak. Bu yerda 10 gektar bog'dorchiligimiz bor. Hayron bo'lyapman. Texnikalarim yo'q. Kuz payti, sentyabr 10-dan boshlayapmiz. Unga borib maslahat so'rayman, bundan maslahat so'rayman, nima qilish kerakligini. Shu bilan traktoristlarga boraman, yalinaman, iltimos qilaman. Shu bilan yo'q, bismillah rahmon rahim deb ishni boshlab, agrotexnikalarni hammasini agronom oldim. Agronomlar bilan birgalikda kuz bug'doyini ekdik. Natijasi keyingi yilda juda ham yuqori darajada bo'ldi. Shu bilan bug'doyni yo'q, men Gulnora Navrozman, rayonda birinchi plan bajarishim kerak deb g'allani ham birinchi nimalarda planlarimizni bajarib, g'alla bayramlariga taklif qilindi. Mukofotlar, ko'krak nishonlari berishdi. Shu bilan menga yana kuchimga kuch qo'shilib yanada ishlashga nimalam kuchaydi deb, istiyoqim ortdi. Yana ozgina yer qo'shib beringlar dedim. Shu bilan yana qo'shib berishdi, 100 gektar yer bo'ldi. Shu bilan ishlarimni davom ettirdim. Qoyil, o'zingizga bo'lgan ishonch ortgan va aynan mana shu o'zingizga bo'lgan ishonch ham bu ishlarni uddalashingizda yordam bergan. Yordam berdi albatta. Qarang, bu zahmatkash ayollarimiz ham ishlab chiqarish bilan shug'ullanadi, ham uy ro'zg'or ishlari bilan shug'ullanadi. Ertalab nonlarini yopib, sigirini sog'ib, ana undan keyin fermer xo'jaligiga boradi. Yoki tomorqachilarimiz. Erta saharda hali biz shaharli ayollar erinib kirib, endi gazga nima deymiz, qo'yib choy qo'yadigan vaqtimizda ular tandirdan non uzatgan bo'ladi. Mana shuni qadri bo'lish kerak. Shuni biz ularni qadr qimmatini nihoyatda baland qilishimiz kerak. Va o'ylaymanki, mana shu filmni yaratishga turtki bo'lgan sabab ham shu. Va juda ham biz hamkorlarimizdan minnatdormiz. Hali yuqorida aytganimdek, Birlashgan Millatlar Tashkilotini taraqqiyot dasturi shuni qo'llab-quvvatladi. Juda ham yaxshi fikr deyildi. Ham elektron kitob, ham filmga bu endi 7 iqlimda ko'rsatiladi desam ishonavering. Sababi bular bir nechta tilga tarjima qilinadi va o'zbek ayollarimizning mehnatlari butun ijtimoiy tarmoqda aylanadi endi bir nechta tillarda. Bu ularga juda katta bir menimcha rag'bat. Hadi bopa, juda ham bir mehr bilan gapiryapsiz qishloq ayollari haqida. Xursand bo'lib ketyapmiz. Mana hozir aynan qishloq ayoli to'g'rimizda o'tiribdilar. Gulnora opa, mana shu qishloq ayolini bir kuni qanday o'tadi? Qisqacha qilib aytib o'tsangiz. Qishloq ayollari ana erta tongdan turamiz, erta tongdan turgandan keyin bola chaqamizga qaraymiz, ertalab soat tongdan oldidan dalaga boramiz. Birinchi o'chirdi. Dalaga borib, ekinlarimizga nima kerak? Nima qilish kerak? Ularga ham mehr kerak. Ertalabdan borib dalalarga qarab
ekinlari zayrab turganda o'zim xursandchiligingiz ortadi, bog'laringizni ko'rasiz. Bahor payti hamma narsa gullagan chiroyli payt bo'ladi. Undan keyin yana ich-ichingizdan yana xursand bo'lishni boshlaysiz-da. Keyin hamma dalalarimiz aylanib kelib, ularga nima yetishmayapti, nima qilish kerak, yana nima tadbirlar o'tkazish kerak masalasida o'ylab yana davom ettiramiz ishimizni. Juda yaxshi. Qarangki, Komiloxon fermerlar ham hisobchi, ham tashkilotchi, ham ishlab chiqaruvchi. Fermerlarni bir keng ko'lamli rahbar deb turishimiz mumkin. Sababi ham qancha ishlaringiz bor? 12-ta. 12 nafar bu doimiy. Bundan tashqari mavsumiy ishlar ham bor. Chunki 100 gektarda ishlash uchun juda ko'p ishlar jalb qilinadi mavsumiy. Demak, bularni bularga g'amxo'rlik qilish, bularga munosib mehnat sharoitlarini yaratish, bularni rag'batlantirish hammasi fermerlar zimmasida. To'ppa-to'g'ri. Adib opa, Gulnor opa, ajoyib suhbat uchun katta rahmat deymiz. Bugun 15-oktyabr xalqaro qishloq ayollari kuni munosabati bilan ko'plab san'atkorlar ham albatta o'z tabriklarini yo'llash niyatidalar va studiyamizga ham el suygan san'atkorlardan biri tashrif buyurganlar. To'ppa to'g'ri. Bugun estradamizning yorqin vakili Umar Shamsiyev tashrif buyurganlar 15-oktyabr xalqaro qishloq ayollari kuni munosabati bilan barcha ayollarni tabriklash uchun assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Marhamat, tabriklar bo'lsa yo'llab olishingiz mumkin. Avvalambor, assalomu alaykum. Bizni ko'rib turgan barcha ayollarimizni mana bugungi xalqaro ayollar kuni bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Baxtimizga onajonlarimiz, opa singillarimiz, munis ayollarimiz baxtimizga sog'-omon bo'lsin. Bugungi bayram bilan chin yurakdan, chin qalbimizdan tabriklaymiz. Bayramingiz muborak bo'lsin. Rahmat, salomat bo'ling. Endi bugun nima qo'shiq ijro qilib berasiz, Umar aka? Bugun albatta bayramga munosabat bilan, shu ayollarimizni bayramga munosabat bilan ayol haqidagi qo'shig'imiz bilan tabriklaymiz. Marhamat, birgalikda tinglaymiz azizlar. Baht
Çiroyli qo'shiq uchun haqiqatan da ayol nozik xilqat egasi. Ayol haqiqatan da mo'jiza, uning borlig'i mo'jiza, yashayotgani mo'jiza. Siz u bizga baxt berib turuvchi mo'jiza aslida ayol, to'g'rimi Umar? Albatta. Hurmatli teletomoshabinlar, haqiqatan da bugun 15-oktyabr xalqaro qishloq ayollari kuni munosabati bilan shaxsan studiyamizdagi Adiba opamni, Gulnora opamni tabriklayman. Umringlar uzoq bo'lsin. Faoliyatingizga faqat omad tilab qolamiz. Umar aka, sizga ham minnatdorchilik bildiramiz. Ijodingizga muvaffaqiyat tilaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat, rahmat. Va biz mana shu nuqtada Komilaxon dasturga yakun yasaymiz. Ekran qarshisida tomosha qilayotgan barcha opa-singillarimizni ham bugungi bayram bilan tabriklaymiz. Yaxshi kayfiyat doim hamrohingiz bo'lsin. Biz esa yana Assalom O'zbekiston dasturida ko'rishguncha omon bo'ling deymiz. Hurmatli aziz yurtdoshlar, yuzingizdagi kulgu tabassumga hech qachon ko'z tegmasin. Hamisha baxtiyorlar safida bo'ling. Omon bo'ling azizlar.